keta olmaymiz lekin uni. Bobro, vaqt kerak tez keling. Qanday yecha olaymizmi? Voy! Kamida $5 bo'ladi. Qanaqa yechamiz? Ko'z yetarmi ketmaydi. Men ko'zim yetmaydi, brat. Lekin men qo'rqonman. Sindirib ketsa-chi. No, hamayli bo'lmasam botdan mana shu shokoladni olib ketaman o'zim. Yo, men hayron qolgan narsam, Komolga uyga kelib turib, qanaqasiga mana bu oyoq kiyimlarni ko'rmadilar yoki shu darajada shoshilayotganmidilar. Eshik qulab ketganlar. Agar turnirda bo'lgan bo'lsa, qaysidir katka kech qolmasligi uchun tez kirgan narsasini olib ketgan. Da, bu bo'lishi mumkin. Hoppa, let's go. Komolga, uzr jigar biz bu ishni qilamiz. Let's go. Bunaqa ekstremal video uchun hozirgina like bosib qo'yinglar. Let's go. Va bu televizor nechta bo'lib turadi, Bobro? Brat, men o'ylayman $300 turishi kerak 100%. Uy, brat. Shoshmang, bu просто gul. Bu vaza qanaqadir. Bu qimmat vaza emas, menimcha. Endi qarang, televizor olib ketaylik. O'g'irlangan narsalamizga televizor ham qo'shib qo'yamiz. Bo'ldi. Runi? Do'stlar, Runi ham kamida $300 turadi. Uni ham qo'shamiz. Smartlar olib ketamiz. Nima bu? Mikrovolnovka chopibdi buni. Keling. Mana o'g'irlangan hammasi shu turadi. Shu tomchi ketamiz, chunki bu eshikka yaqin. Qarang, endi hisoblashimiz kerak. Qarang. Runi RS3 oldim. Televizor, mikrovolnovka. Bu $300 ishoysiz. 65600, 65900, 65000 necha bu? Misol uchun 200 deylik. $66100. Bilasizmi, bu yerda yagona yo'qotgan narsam bo'lyapti. 66000. Lekin sizlarga katta rason kerak, ya'ni 88000. Chunki mana shu video ostida 88000 like kerak. Lekin to'g'risini aytsam, bo'lmasa qo'rqaman o'sha. Komil kelib ketgandan keyin balkim jib ketib qolgan bo'lsa, biz so'ngga qotganimiz. Chunki bu real shubhali, bizning oyoq kiyimimizni ko'rib turib indamagan. Bilmayman, o'sha menda sal shubhalar bor. No, okey. Erkancha, Komil akani uyida Messi. Originalmi bu? Bilmayman, lekin Bobrillo Messining fanati eshitdingmi? Yo'q. Motoreli. Xo'sh. Shoshmanglar. Hali vaqtimiz borligida biz o'g'irlikka davom ettirishimiz kerak. Va bu ham bo'lsa ovqatlanib tiqish. Do'stlar, va ana endi biz o'g'irlangan pitsa yeb sal dam olsak. Komolga bilmayapsiz, biz sizni pizzangizni yeyapmiz. Mana o'g'irlangan narsani tashlab ketmang. Ham chamadonchadagi pul bu yer, chamadon bomba ichi. Mana, ichi bomba ichi. Omonxon, srochni buyoqqa keling, Omonxon, srochni. Shoshmanglar, mikrofonni topdim. Hozir mikrofonni qo'yib qo'yamiz. Men hayronman, Komolgan uyida buncha o'g'irlangan narsa bor. Nima qatasiz? Oy. Professional mikrofon. Yeping. Buni nech pul turadi bu? $300 deylik. $66400. Endi nima? Komol Qo'qorov kompyuterni yoqib, mana shu Komol Qo'qorov YouTube kanalini o'g'irlashgan. Va aytgancha, mana bu eng добрый blogger deb Komol Qo'qorov taqdirlashgan va mana bu best content 2023, ya'ni 2023 yilning yaxshi content makeri deb berishgan ekan. Bularni ham biz o'g'irlab ketamiz hammasini. Все, yondi. Bu nech pul dedingizmi? 3000 dedingizmi? Brat, option 4.5 bo'ldi dedim. Voy, brat, tasavvur olmashda olib ketgan narsamiz hammasini sotib yuborsak, biz normal pul ishlar ekan. Mana shunaqa bitta uy olish mumkin o'sha pulga. Men rostdan o'ylab qoldim, rostdan ham tipa videoni o'chirib turib rostdan o'g'irlik qilsa-chi deb o'ylab qoldim. Lekin unaqa bo'lmaydi. Chunki bu bizning birinchi va oxirgisi bo'lish kerak emas. Yana mana shunaqa mashhurlarning uyiga o'g'irlikka kirmoqchimiz va bu uchun sizlarga 880 to'la kerak. Shuning uchun nima qilish kerak? Do'stlar, biz va nihoyat Komol Qo'qorov YouTube kanalidamiz. 1.420.000 obunachi bilan birgalikda hozirda bu kanal aynan bizning qo'limizda. Nima xohlagan narsani qilamiz, to'g'rimi? Qarang, bu kanal oyiga stabil, normal pul olib keladi. Chunki 1,5 million подписчик bor YouTube kanal O'zbekistonda kam yo'q va biz buni nech pulga baholasa bo'ladi? $500,000, может $1 million. Yo'q, bunaqa qimmat bo'lmasa kerak. Choshim ChatGPTdan so'rang. Mana esa ungacha bu Komol Qo'qorov YouTube kanali menga tegishli ekan. Men bundan unumli foydalangan holda Komol Qo'qorov YouTube kanaliga o'zim xohlagan rasmlarni qo'yib tashlamoqchiman. Millionlab odamlar ko'rsin. O'zbek YouTube'dagi eng katta o'g'irlikni. Davay, hozir buni qilamiz. Men informatsiya topdim. ChatGPT aytdi to, что YouTube kanal Komol Qo'qorov 1.420.000 obunachili $150,000 dan $300,000gacha turadi ekan. Это nechta Lamborghini sotib olsa bo'ladi shu pul. Yo'q, hop, qarang, shoshmang. Hozir shuni biz bu kanalni sotsak shuncha pul bo'ladi. Da. Umumiy nech pullik narsa olib ketamiz? Bo'lmasa $311,600 bo'ladi. $300,000 so'yla gapirasizmi? $300,000 bilay. $300,000 umrimizda ko'rganmiz. Yo'q. Biz hozir bilmaganman. Даже bankda ko'rmaganman. Bu hamma qanday davom ettirilmaydi. Ana endi esa men boya va'da qilgan ishimni qilaman, ya'ni Komol akani mana qarang. Mana Komol YouTube kanali ko'rib turibsizlar mana. Rasmlari, videolari ko'rasizlar mana. Komol akani avatar kanalini yaqindan olgan. Sizlar hech kim yaxshi bola bo'lib ko'rmayaptilarmi? Ana endi men mana qilaman, qarang. Mana. Mana. Qarang. Eng qiziq bu yoqqa hali davom bor. Yoqqa qarang. Mana bunaqa ham qilib qo'yamiz. Omonxon zo'r degan narsani yaqinib olgan. Ya'ni kim Komol Qo'qorov YouTube kanaliga kirsa, o'sha ko'radi. To'g'ri, bu kanalni kim endi yangi egasiligini. Bu cho'zi ekstremal. Yutga kiring, Komol aka kanaliga kiring. Davay. Lekin qo'rqaman, bundan keyin Komol aka biz uni gaplashamiz. Men bilan gaplashasiz, siz bilan gaplashmayman. Siz deysiz bu uchun.
No, okey, daydi. Qildik oxirigacha qilamiz. Siz uchun like bosing. To'g'risi qo'lim qaltirayapti, sal hayajondaman, chunki mana butun 1,5 million obunachilik kanalni hozir pachani chiqib tashlaymiz. Va Komon Qo'q YouTube kanaliga kiramiz. Qarang. Va buni qarang, yaqinroq. Do'stlar, biz Komon Qo'q YouTube kanalini o'g'irlab oldik. Mana qarang. Mancha oling. Brat moy, nima qilyapmiz? Voy, mana. Omonxon Zo'r. Eng katta o'zbek youtuberlar ichida Komon Qo'qorovning shunday kirsak kanalida Omonxon Zo'r deb yozib qo'yibdi. Endi ham Avatarkasida Grinch turibdi. mazza qolma. Voy bilin, o'rtoqlar, bolalar shuncha harakat qilyapti. Shuncha albatta like bosib qo'yinglar. Chunki bu narsa hamma ham qo'lda kelavermaydi. Va mana o'zingizlar ko'ryapsizlar, bu videoni davom bo'lishi kerak. Shuncha albatta 88 mingta like, bu videoni davomini olamiz. Davay like bosinglar. Va shunaqa qilib biz birin-ketin kompyuter jihozlarini yig'ishtirib oldik. Bro, to'g'risini aytaymi? Mana bu YouTube kanalini o'g'irlagandan keyin qolganini uncha qiziqmas men uchun. Ayniqsa YouTube oltin knopkalaridan keyin qolgan uncha qiziqmas emasmi? Eng qadrdon narsani olib ketdik biza. YouTube knopkalar va YouTube kanal. Legendarniy. Hammasi olib chiqib ketaylik. Va hozir sizlarga ham bir marta eslatib o'taman. Ya'ni ekstremal o'g'irlik rubrikasining asosiy sharti uydan hamma o'g'irlangan olib chiqib ketib, odamlar reaksiyasini ko'rgandan keyingina men o'g'irlanganim deb aytish kerak. Chosman, ya'ni hozir biz prosta hammasini yig'ib qo'yib o'g'irlab bermaymiz. Shuncha hammasini olib chiqib ketamiz. Bilasizmi, qayerga olib chiqib ketamiz? No, biz o'g'irlab uyimizga olib ketmaymiz-ku. Shuncha prosta bitta tashtirib olib chiqib qo'yamiz. Kelib turib, "Voy, qilgan ekan, mana olib chiqib beramiz." Nima deysiz deyga? Chotka. Soling hammasini degan. Va shu tarzda biz hamma o'g'irlagan narsalarimizni yuqori qavatdagi podyezdga olib chiqib qo'ydik. Va do'stlar, ana endi eng muhimi mashina ham o'g'irlab ketamiz. Va do'stlar, ana endi shu bilan mana shu bo'sh bo'lib qolgan xonani yolg'iz qoldirib, prosta chiqib ketamiz. Va Komon Qo'qorov reaksiyasini ko'ramiz. Bo'ldi, ana endi uyga svetini o'chirib qo'ysak bo'ldi. Mana bu yilgan pitslargacha qoldirib ketaman. Va bo'ldi do'stlar, barcha qimmat narsalarni olib bo'ldik уже. Bilet, ana endi Komon reaksiyasi qanaqa bo'ladi? So'kib bersa, urib yuborsa-chi. Hamma do'stlar, Burisk va biz Buriskga boramiz. Sizlarni 88 ming like uchun. Shoshma. Bilasizmi nima qilamiz? Mana shu kameraga qoldirib ketamiz. Telefon Komolga kelsa, biz telefon orqali ekanini ko'rsatib, reaksiyasini ko'ramiz. Undan ko'zimiz ko'rib kelamiz. Bitta bitta kamerani bor, kirganda kirib biladi. Va keyin esa biz ichkariga o'zimizning kameramizni qoldirib, bo'shab qolgan uydan hamma narsani olib chiqib, yuqoriga yashirindik. Va do'stlar, bu yerda Komolga kiradi. Umid qilamanki, ana endi prosta sal teparoqga chiqib, mana shu yashni kutamiz va Maqsud kamerani ko'rib turgan holda bizga Komolga kelsa chiqib, hammasi prankligini va Komon Qo'qorov uyiga ekstremal o'g'irlikka kirganimizni aytamiz. Men qo'rqaman, уже real qo'rqaman, to'g'risini nimalar qilib tashladik? Legendarniy narsa. Zo'r bo'lgan zo'r. Shuncha riskimiz odamlar qadriga yetadimi? Shuncha riskimiz o'zbek YouTube masalan yangicha blog qurmoqdan qilishga qilamiz. Shu ham do'stlar, agarda hozir obuna bo'lmagan bo'lsangiz, obuna bo'linglar. Chunki men 3 million obunachiga qarab ketaman. 3 million obunachi bu juda ham oddiy narsa. Chunki men oyga 4 million 5 million odam ko'radi, yangi odam yana. Tasavvur qilinglar, qanaqangi zo'r aktiv bo'lib bizda. Hayt shuni ko'rsataylik. Chunki rostdan olib qaraganda agarda sizlar meni tezroq 3 million, 4 million, 5 million, 10 million obunachiga erishtirsanglar, men butun dunyodagi mashhur youtuberlar bilan birgalikda video olib O'zbekistonni yana tanit olaman. Shu uchun ham hozir obuna bo'ling, albatta like bosing. Va ana endi biz prosta kutamiz. Qachon Komollik uyga kirsa, Maqsud kamerada ko'rib turibdi va u aytadi. Tushunasizmi? Qachonki Komollik uyga kirdi degandan keyin biz sekin tushamiz. Okey, bu prank edi. Bolalar Komolga ketyapti. Kamerada. Og'zini istaylik. Uyga kimdir kirmadi, oyi. Turlar ham yo'q, hech nima yo'q uyda. Adam, Kızıktan korkusunca set yok. Nima deyman kirib hozir? Men qo'rqaman endi. Dati bir minut ko'rsin, aylanib chiqib bo'lgan reaksiyan ko'ramiz. Shishmoqni kiramiz, aniq. Eshik ochamiz, eski kiramiz shunisi. Eshik och. va qo'rqib ketdim. Jinnimizlar. Nima oyimga telefon qildim, bilasizlarmi? Nimaga telefon qildilar? Axir biz ish qilmadik-ku. Xavamiz ekanman. Yo'q, qani shuncha narsa jinnimizlar. Anaqa uyimga borib qo'ydim, ertaga qaytarib keldim. Qanaqa kirdinglar, kim kirgizdi? Yetmaydi. To'g'risini aytsam, boshida juda duxun baland edi, oxirroq kelgandan keyin sal duxun tushib qoldi. No, Komon aka, siz Omonxon YouTube kanalining yangi rubrikasi, ya'ni ekstremal o'g'irlik degan videoni birinchi qahramoni bo'ldingiz. Hop, narsalarim qatli, narsalarim. Yo'q, ko'ring, sindirgan bo'lishingiz mumkin, qani? Narsa, ladno. Eng qiziq narsani ko'rsatsam bo'ladimi? Aha. Momini qarang.
Bila. Kamol Qo'qor YouTube Qanaqa kanali. kirdingiz YouTube kanalimga? Kamtirish turibdi-ku. Lekin Kamolga xafa bo'lasizmi? Ha bo'lishamiz, просто cherishurda. Bu me'yori bo'lish kerak. Cherishur bu. Men просто aytib qaranglar, bardak qilib tashlagansizlar-da. Buni kim o'zi yashaydi? Etak bardagida. Aka toptasa ham Bu yoqqa, bu yoqqa. Men qiz bu yoqqa keling. Kamol aka. Mana bitta televizoringiz bor edi menimcha, ha? Qani. Qashmi mana. Televizoringiz yoqingchi? Qachon o'lgirdinglar bunga? Televizoringiz yo'q, iltimos. Qarang, Kamol aka, bu rubrikaning asosiy mohiyati shundaki, biz mashhur bir insonni uyiga o'g'irlikka kirib, u ichidagi hamma qimmatbaho narsani olib ketib qolib, uni o'ziga ko'rsatib, keyin qaytarib kelib qo'yish. Ya'ni naqadar uyingizda o'g'irlikka chiqsanligini ko'rsatish. Bu oson emas ekan, to'g'risi. Bizning hisobimiz bo'yicha biz sizni uyingizdan 311.600 dollarlik narsa olib chiqib ketdik. O'zingiz Men bilamisiz. bruziki beraman, просто men chaqiraman bo'ldi. Marhamat, do'stlar, shu yerda video tugatamiz. Hozir videoga like bosing, obuna bo'ling va keyingi video qaysi blogerim chiqishini albatta yozib qoldiringlar. Videoga. Agarda videoni shu joygacha ko'rgan bo'lsangiz, hozirroq kommentariyaga bir sonini yozib qoldiring. Qani ko'ramiz, kimlar videoni oxirigacha ko'rar ekan. Va men esa sizlarning kommentariyaga like bosishga harakat qilaman. Va albatta qolgan videolarimizni ham o'tib ko'ring. Men hayron qolgan narsam, Kamol aka uyga kelib turib, qanaqasiga mana bu oyoq kiyimlarni ko'rmadilar yoki shu darajada shoshilayotganmidilar. Eshik qulab ketganlar. Agar turnirda bo'lgan bo'lsa, qaysidir katga kech qolmasligi uchun tez kirgan narsasini olgan ketgan. Da, bu bo'lishi mumkin. Hoppa, let's go. Kamol aka, uzr jigar biz bu ishni qilamiz. Let's go. Bunaqa ekstremal video uchun hozirgina like bosib qo'yinglar. Let's go. Va bu televizor nechta bo'lib turadi, Bobrol? Brat, men o'ylayman 300 dollar turishi kerak 100%. Uy, brat. Shoshing, bu просто gul. Bu vaza qanaqadir. Bu qimmat vaza emas, menimcha. Qarang, televizor olib ketaylik. O'g'irlangan narsalamizga televizor ham qo'shib qo'yamiz. Bo'ldi. Runi? Do'stlar, Runi ham kamida 300 dollar turadi. Uni ham qo'shamiz. Smash narsa olib ketamiz. Nima bu? Mikrovolnovka chopibdi bular. Keling. Mana o'g'irlangan hamma narsa shu turadi. Shu tomchi ketadi, chunki bu eshikka yaqin. Qarang, aniq hisoblashimiz kerak. Qarang. Runi RS3 top oldim. Televizor, mikrovolnovka. Bu 300 dollar 100%. 65600, 65900, 65000 necha bu? Misol uchun 200 deylik. 66100 dollar. Bilasizmi, bu yerda yagona yo'qotgan narsam bo'lyapti. 66000. Lekin sizlarga kattaroq son kerak, ya'ni 88000. Chunki mana shu videosida 88000 like kerak. Lekin to'g'risini aytsam, bo'lmasa qo'rqaman o'sha. Kamol kelib ketgandan keyin balkim jib ketib qolgan bo'lsa, biz so'ngga qotganimiz. Chunki bu real shubhali, bizning oyoq kiyimimizni ko'rib turib nemagan. Bilmayman, o'sha menda sal shubhalar bor. No, okey, erkancha, Kamol akani uyida Messi. Originalmi bu? Bilmayman, lekin Bobrullo Messini fanat deb eshitdim. Yo'q. Otoraylik. Xo'sh. Shoshmanglar. Hali vaqtimiz borligida biz o'g'irlikka davom ettirishimiz kerak. Va bu ham bo'lsa ovqatlanib tiqish. Do'stlar, va ana endi biz o'g'irlangan pitsa yeb sal dam olsak. Kamol aka, bilmayapsiz, biz sizni pizzangizni yeyapmiz. Mana o'g'irlangan narsani tashlab ketmang. Ham chamadonchadagi pul, chamadon bomba ichi. Mana, ichi bomba ichi. Omonxon, srochno bu yoqqa keling, Omonxon. Srochno. Shoshmanglar, mikrofonni topdim. Hozir shoshma, mikrofonni qo'yib qo'yamiz. Men hayronman, Kamol aka uyida buncha o'g'irlangan narsa bor. Nima qatasiz? Oy. Professionalniy mikrofon. Yeping. Buni nech pul turadi bu? 300 dollar deylik. 66400 dollar. Endi navbat Kamol Qo'qorov kompyuterni yoqib, mana shu Kamol Qo'qorov YouTube kanalini o'g'irlashga va aytgancha, mana bu eng dobri bloger deb Kamol Qo'qorov taqdirlashgan va mana bu best content 2023, ya'ni 2023 yilning yaxshi content maker deb berishgan ekan. Bularni ham biz o'g'irlab ketamiz hammasini. Все, yondi. Bu nech pul dedingizmi? 3000 dedingizmi? Brat, option 4.5 bo'ldi dedim. Voy brat, tasavvur mana shu olib ketgan narsamiz hammasini sotib olsak, biz normal pul ishlar ekanmiz. Mana shunaqa bitta uy olish mumkin shu pulga. Men rostdan o'ylab qoldim, rostdan. Tipa videoni o'chirib turib rostdan o'g'irlik qilsa-chi deb o'ylab qoldim. Lekin unaqa bo'lmaydi. Chunki bu bizning birinchi va oxirgisi bo'lish kerak emas. Yana mana shunaqa mashhurlarning uyiga o'g'irlikka kirmoqchimiz va bu uchun sizlarga 88 ming dollar kerak. Shu uchun nima qilish kerak? Do'stlar, biz va nihoyat Kamol Qo'qorov YouTube kanalidamiz. 1 420 ming obunachi bilan birgalikda hozirda bu kanal aynan bizning qo'limizda.
nima xohlagan narsani qilamiz, to'g'rimi? Qarang, bu kanal oyiga stabil normal pul olib keladi. Chunki 1,5 million подписчик bor YouTube kanal O'zbekistonda kam yo'q va biz buni necha pulga baholasa bo'ladi? 500 ming dollar, может 1 million dollar. Bunaqa qimmat bo'lmasa kerak. Choshim ChatGPTdan so'rang. Mana esa ungacha. Bu Komol Qohorov YouTube kanali menga tegishli ekan. Men bundan unumli foydalangan holda Komol Qohorov YouTube kanaliga o'zim xohlagan rasmlarni qo'yib tashlamoqchiman. Millionlab odamlar ko'rsin. O'zbek YouTube'dagi eng katta o'g'irlikni. Davay hozir buni qilamiz. Ben informatsiya topdim. ChatGPT aytdi то, что YouTube kanali Komol Qohor 1 million 420 ming obunachili 150 ming dollardan 300 ming dollargacha turadi ekan. Это nechta Lamborghini sotib olsa bo'ladi shu pul? Yo'q, hop, qarang, shoshma. Hozir shuni biz bu kanalni sotsak shuncha pul bo'ladi. Da. Umumiy necha pullik narsa olib ketamiz? Bo'lmasa 311 ming 600 dollar bo'ladi. 300 ming dollar so'yla gapirasizmi? 300 ming dollar biladi. 300 ming dollar umrimizda ko'rganmiz. Yo'q. Biz hozir bilmaganman. Даже bankda ko'rmaganman. bu hamma qanday davom ettirilmaydi. Ana endi esa men boya va'da qilgan ishimni qilaman, ya'ni Komol akani mana qarang. Mana Komol YouTube kanali ko'rib turibsizlar mana. Rasmlari, videolari ko'rasizlar. Mana Komol akani avatarlarini yaqindan olgan. Sizlar hech kim yaxshi bo'lib ko'rmayaptilarmi? Ana endi men mana qilaman, qarang. Mana. Oy. Mana. Qarang. Eng qiziq bu yoqqa hali davom bor. Bu yoqqa ham bor edi. Qarang. Mana bunaqa ham qilib qo'yamiz. Omonxon zo'r degan narsani yaqinlab olgan. Ya'ni kimda-kim Komol Qohor YouTube kanaliga kirsa, o'sha ko'radi. То, что bu kanalni kim endi yangi egasigligini. Это что за экстремал? Yutga kiring, Komol aka kanaliga kiring. Давай. Lekin qo'rqaman, bundan keyin Komol aka biz uni gaplashamiz. Men bilan gaplash, siz bilan gaplashmaydi. Siz edingiz bu uchunki. No, okey, daydi. Qildik oxirigacha qilamiz. Siz uchun like bosing. To'g'risi qo'lim qaltirayapti, sal hayajondaman, chunki mana butun 1,5 million obunachilik kanalni hozir pachani chiqib tashlaymiz. Va Komol Qohor YouTube kanaliga kiramiz. Qarang. Va buni qarang, yaqindan. Do'stlar, biz Komol aka YouTube kanalini o'g'irlab oldik. Men qarang. Men chog'ling. Brat moy, nima qilyapmiz? Voy, mana. Omonxon zo'r. Eng katta o'zbek youtuberlar ichida Komol Qohorovning shunday qilsak kanalida Omonxon zo'r deb yozib qo'yibdi. Endi Avatarkasida Grinch turibdi. Mazza qolma. Voy bilin, o'rtoqlar, bolalar shuncha harakat qilyapti. Shuning uchun albatta like bosib qo'yinglar. Chunki bu narsa hamma ham qo'lda kelavermaydi. Va mana o'zingizlar ko'ryapsizlar, bu videoni davom bo'lishi kerak. Shuning uchun albatta 88 mingta like bu videoni davomini olamiz. Davay like bosinglar. Va shunaqa qilib biz birin-ketin kompyuter jihozlarini yig'ishtirib oldik. Bro, to'g'risini aytaymi? Mana bu YouTube kanalini o'g'irlagandan keyin qolganisi uncha qiziq emas men uchun. Ayniqsa YouTube oltin knopkalaridan keyin qolgan uncha qiziq emas emasmi? Eng qadrdon narsani olib ketdik-da biz. YouTube knopkalar va YouTube kanal. Legendarniy. Hammasi olib chiqib ketaylik. Va hozir sizlarga ham bir marta eslatib o'taman. Ya'ni ekstremal o'g'irlik rubrikasining asosiy sharti uydan hamma o'g'irlanganini olib chiqib ketib, odamlar reaksiyasini ko'rgandan keyingina men o'g'irlanganim deb aytish kerak. Chosman, ya'ni hozir biz просто hammasini yig'ib qo'yib o'g'irlab bermaymiz. Shuning uchun hammasini olib chiqib ketamiz. Bilasizmi, qayerga olib chiqib ketamiz? No, biz o'g'irlab uyimizga olib ketmaymiz-ku. Shuning uchun просто bitta tashlab olib chiqib qo'yamiz. Kelib turib, "Voy, qilgan ekan, mana olib chiqib beramiz." Nima deysiz deyga? Chotka. Soling hammasini degan. Va shu tarzda biz hamma o'g'irlagan narsalarimizni yuqori qavatdagi podyezdga olib chiqib qo'ydik. Va do'stlar, ana endi eng muhimi mashina ham o'g'irlab ketamiz. Va do'stlar, ana endi shu bilan mana shu bo'sh bo'lib qolgan xonani yolg'iz qoldirib, prosta chiqib ketamiz. Va Komol Qohorov reaksiyasini ko'ramiz. Bo'ldi, ana endi uyga svetini o'chirib qo'ysak bo'ldi. Mana bu yilgan pitssalargacha qoldirib ketaman. Va bo'ldi do'stlar, barcha qimmat narsalarni olib bo'ldik уже. Bilet, ana endi Komol aka reaksiyasi qanaqa bo'ladi? So'kib bersa, urib yuborsa-chi. Marhamat do'stlar, bu risk va biz bu riskka boramiz. Sizlarning 88 ming like kel uchun. Shoshma. Bilasizmi nima qilamiz? Mana shu kameraga qoldirib ketamiz. Telefon Komol aka kelsa, biz telefon orqali ukamni kuzatib, reaksiyasini ko'ramiz. Undan ko'zimiz ko'rib kelamiz. Itak bilan kamerani bor, kirgandan kirib biladi. Va keyin esa biz ichkariga o'zimizning kameramizni qoldirib, bo'shab qolgan uydan hamma narsani olib chiqib, yuqoriga yashirindik. Va do'stlar, bu yerda Komol aka umid qilamanki, ana endi prosta sal teparoqga chiqib, mana shu yashinib kutamiz va maqsud kamerani ko'rib turgan holda bizga Komol aka kelsa chiqib, hammasi prankligini va Komol Qohorov uyiga ekstremal o'g'irlikka kirganimizni aytamiz. Men qo'rqaman, ujran qo'rqaman, to'g'ridan. Nimalar qilib tashladik? Legendarniy narsa. Zo'r bo'lgan zo'r. Shuncha riskimiz odamlar qadriga yetadi. Shuncha riskimiz o'zbek YouTube masalan yangicha rubl ko'rmadan qilishar etamiz. Shu ham do'stlar, agarda hozir obuna bo'lmagan bo'lsangiz, obuna bo'linglar. Chunki men 3 million obunachiga qarab ketaman. 3 million obunachi bu juda ham oddiy narsa. Chunki men oyga 4 million 5 million odam ko'radi, yangi odam yana. Tasavvur qilinglar, qanaqangi zo'r aktiv bor bizda. Ayt shuni ko'rsataylik. Chunki rostdan olib qaraganda agarda sizlar meni tezroq 3 million, 4 million, 5 million, 10 million obunachiga erishtirsanglar, men butun dunyodagi mashhur youtuberlar bilan birgalikda video olib O'zbekistonni yana tanitib olaman. Shuning uchun ham o'rtoq hozirroq obuna bo'ling, albatta like bosing. Va ana endi biz prosta kutamiz. Qachon Komol aka uyga kirsa, maqsud kamerada ko'rib turibdi va u aytadi. Tushunasizmi? Qachonki Komol aka uyga kirdi degandan keyin biz sekin tushamiz. Okey, bu prank edi. Bolalar, Komol aka kelyapti. Kamerada.
O'rnak kerak. Uyga kimdir kirmadi, oyi? Kompyuterlarim yo'q, hech nima yo'q uyda. Adam, Kızıktan korkusunca set yok. Nima deyman kirib hozir? Men qo'rqaman endi. Dati bir minut ko'rsin, aylanib chiqsin, aylanib chiqib polni reaksiyon ko'ramiz. Shishma mahkam, sana mahkam. Eshik ocham, eski kiramiz tushunsin. Eshik och. men qo'rqib ketdim. Jinnimisiz? Nima oyimga telefon qilaman bilasizlarmi? Nimaga telefon qildilar? Axir biz ish qilmadik-ku. Xafamiz akamanmi? Yo'q, qani shuncha narsa jinnimisizlar? Anaqa uyimga olib borib qo'ydim, ertaga qaytarib keldim. Qanaqa kirdinglar, kim kirgizdi? To'g'risini aytsam, boshida juda duxum baland edi, oxirgi kelgandan keyin sal duxum tushib qoldi. No, Kamol aka, siz Omonxon YouTube kanalining yangi rubrikasi, ya'ni ekstremal o'g'rilik degan videoning birinchi qahramoni bo'ldingiz. Hop, narsalarim qatli, narsalarim. Yo'q, ko'ring, hop, ko'ring, sindirgan bo'lishingiz mumkin, qani? Narsa, ladno. Eng qiziq narsani ko'rsam bo'ladimi? Aha. Momini qarang. Bila! Kamol qahar video Qanaqa kirdingiz YouTube kanalimga? kompyuter turibdi-ku. Lekin Kamol aka xafa bo'lasizmi? Xafa bo'lishamiz, просто чересчур bu me'yori bo'lishi kerak, чересчур bu. Ya, просто ayt qaranglar, bardak qilib tashlagansizlar, buni kim o'zi yashaydi? Etak bardak edi. Aka toptasa kompyuter. Yo'q, men qiz yo'q keling. Kamol aka. Bila! Mamita televizoringiz bor edi menimcha. Qani. Qashmi mana. Televizoringiz yo'qinchi? Qachon ulgurdinglar bunga? Televizoringiz yo'q, iltimos. Qarang, Kamol aka, bu rubrikaning asosiy mohiyati shundaki, biz mashhur bir insonni uyiga o'g'irlikka kirib, u ichidagi hamma qimmatbaho narsani olib ketib qolib, uni o'ziga ko'rsatib, keyin qaytarib kelib qo'yish. Ya'ni naqadar uyingizda o'g'irlikka chiqsanligini ko'rsatish. No, bu oson emas ekan, to'g'risi. Bizning hisobimiz bo'yicha biz sizni uyingizdan 311.600 dollarlikdan olib chiqib ketdik. O'zingiz Men bilasiz. bruziki beraman, просто men chaqiraman bo'ldi. Rahmat, do'stlar, shu video tugatamiz. Hozir videoga like bosing, obuna bo'ling va keyingi video qaysi blogerim chiqishini albatta yozib qoldiringlar. Videoga. Agarda videoni shu joygacha ko'rgan bo'lsangiz, hozirroq kommentariyaga bir sonini yozib qoldiring. Qani ko'ramiz, kimlar videoni oxirigacha ko'rar ekan. Va men esa sizlarning kommentariyaga like bosishga harakat qilaman. Va albatta qolgan videolarimizni ham o'tib ko'ring.